Assalomu alaykum, hamyurtlar, YouTube kuzatuvchilari. Xudo xohlasa, o'sha mashhur bo'layotgan konteyner profillaridan tayinlangan navbatdagi obyektimiz tayyor bo'ldi. Razmerlari 37,5 ga 18 bo'lgan joyimizni shu ko'rinishda tayyorlab o'rnatdik. Bir скат, bir tomonga suvni oqizdik. Стойка larimiz balandligi 6 metr bo'lgan. Стойка lar orasi 5,5 metrga tushgan. Ko'rishingiz mumkin. Стойка mizni holati to'rttalik holatda bo'lgan. 35 ga 35 holatda, tepadagi orasi 60 ga 35 holatda tayinlangan. Bemalol сосна пояс vazifasini bajaradi. To'rtburchak holatda bo'lgan nevasi zigzaglar bilan qilib tayinlab o'rnatganmiz. Firmalarimiz shotili holatda bo'lgan. Firmalarda orasi 150 dan tushgan. Xudo xohlasa, shu holatda tayyorlab o'rnatdik. Bu qilingan ishimizni paxta zavodini склад i bo'lyapti hozir bu yerga. Xudo xohlasa, bitgandan keyin склад qilinadi. Tayyor bo'lgan xomashyolar o'rnatiladi shu yerga. Mana yonboshlardan ko'rinishi, краска lar qilib, zo'r qilib tayyorlab o'rnatib berdik. Bu yerimiz общий bitishi 151 millionga tayyor bo'lgan. 151 million ichiga qo'sh nimalar kiradi? 151 million so'mga заказчик тунка sini olib beradi, краска sini olib beradi, bo'ldi. Sachib qatirib beradi. Qolgan materiali, elektro xizmati hamma yo'q ichiga kirib ketadi summani ichiga. Albatta qolgani kelishgan holatda. И kran xizmati ham заказчик dan bo'lish ehtimoli katta. Shunga o'xshash здания lar bo'lsa 15 metr, 20 metr, 25 metrgacha ham suz holatda firmalar tayyorlab o'rnatib beramiz. Ularni ko'rinishi boshqacha bo'ladi. Tayyorlanishi ikki tomonlama bo'ladi, arkali holatda bo'ladi, A variantda bo'ladi. Har xil holatlarda tayyorlab o'rnatib beriladi. Mana стойка mizni mana yondan ko'rinishi, tagiga stakanlar qo'yib, закладной lar qo'yilgan. Закладной larga firmalarimiz o'rnatilgan стойка larimiz. Краска qilib qo'ygandan keyin chiroyli holatlarda bo'lib qoladi, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarimiz 97 168 81 18. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab mavjud. Aloqaga chiqaverasizlar, o'zlar qiziqtirgan savollarga telefon orqali ham javob beramiz. Obuna bo'lmasa ko'rayotgan aka ukalarimiz bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar.